Oh oh oh, mashalloh, obunachilar, mana 800 bosh qo'zimiz sotuvga chiqdi, akalar, shoshilinglar. Ulgurib boringlar, akalar, mana 800 bosh qo'zimizga. Hatto kelyapsizlar bu qo'zilar, ey. Qirg'iziston, Bishkek, mana, akalar. Qirg'iziston, Bishkek qo'zilarga shoshilinglar, akalar, mana. Nima deyapti qo'zilar, akalar? Shoshilib boringlar, videoni boshidan laykni bosib, obuna bo'lishni unutmanglar ama. Bunaqalar 2026-yilda bitta bo'ladi. Biz hali 100 ta, 150 ta qo'y olib kelmaymiz. 800 ta qo'y olib kelamiz, akalar. Akalar, videoni ko'rganlar bitta-bitta laykni bosib beringlar, layklar bepul. Layk bosganni uyda mana shunaqadan 100 ta, 150 ta bo'lsin inshaalloh. Niyat qilganlar kommentariyaga yozib ketinglar. Akalar, bular sotuvga chiqdi. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ekranga nomerlar qoldirib qo'yamiz. Ekranga nomerlar qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. 800 bosh qo'zilar keldi mana.